Hammaga assalomu alaykum. Biz Texnomart YouTube kanalidamiz. Sizlar bilan Oybek Hidoyatov. Bugungi obzorimizda aynan Huawei MatePad Umro 5. Ya'ni bu narxiga arziydimi, yo'qmi? Shuni sizlar bilan birga gaplashamiz va video oxirida uni minuslarini ham aytib o'taman. Aytmoqchi, videoni boshlashimdan oldin aynan sizlarga bitta aksiyani eslatib o'tishim kerak. Ya'ni hozirgi paytda Huawei MatePad plansheti Texnomart do'konlarida 0012 aksiyasiga tushgan. Ya'ni aprel oyining oxirigacha o'zini narxini bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 5399 ming planshetda narxi bo'lsa, siz shu narxi o'zini 12 oyga shunchaki bo'lib to'la bersangiz bo'ldi. Mana bitta qanchadan tushishini yozib qo'ydik. Bo'lmasam videoni boshladik. Videoni oxirigacha ko'ring va videoga like bosib, kanalimizga hozir obuna bo'lib qo'ying. Izohlarda doimiy fikrlarni bildirib ketinglar, chunki sizlarning fikrlar bizga doimo qiziq bo'lgan. Ushbu planshet o'qish, yozish, ishlash uchun, ayniqsa gaming uchun qanchalik zo'r. Hozir sizlar bilan buni birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib uni ochishdan boshlaymiz. Planshet 2 qavatli korobka qanaqadir. Bu birinchi qavati, pastda bo'lsa ikkinchi qavat. Va shu joyda bitta narsaga e'tibor berib qo'yishimiz kerak. Aynan Huawei MatePad Umro 5 da o'zini keyboardi birga bo'ladi. Bilgan bo'lsangiz, ko'p planshetlarda, даже deyarli hamma planshetlarning o'zini alohida keyboardi bo'lmaydi, lekin Huawei'da bu birga qilib chiqarishgan. Ya'ni bittada ham o'zini keyboardi, ham planshetni o'zi. Bo'lmasa birinchi bo'lib biz planshetni ochishdan boshlaymiz. Planshet ichida nimalar chiqadi? O'zini bu sochiqchasi va bunisini bilmayman va kitobchasi, planshetni o'zi. Hozir bu yoqda zaryadkasi bor ekan. Hozir sal biroz noto'g'ri ochib qo'ydim shekil. Bu yoqda bo'lsa o'zini USB-simi ko'rishingiz mumkin. Hozircha bizga zaryadkalari qiziq emas, baribir hamma mahsulotlar ichida o'zining zaryadkasi bo'ladi. Kelinglar unda sizlar bilan ko'p chalg'ib o'tirmasdan planshetni keyboardini ochamiz birgalikda. Keyboard mana yengil hali deyarli ochilmagan. Bu ochilgan ekan o'zi. Keyboardni qo'yamiz bu yoqqa. Mana tayyor bo'ldi. Birinchi o'rinda MatePad juda premium ko'rinadi. Ya'ni korpusi metaldan ishlanganligini shuni qo'lingiz tekkizishingiz bilan sezasiz. Bu ham ancha oddiy metal emas, premium ko'rinish keltirish uchun yaxshi metal ishlatilgan. Rangiga va dizayniga keladigan bo'lsak, juda ham minimalistik stilda dizayn qilingan va tanlangan rangi ham juda chiroyli. Kamera ham ortiqcha bezelasiz joylashtirilgan. Bu planshetda Umro 5 dyumli full width display bor. Eng yoqqan joyi 120 Hz yangilanish tezligi. Ekrani juda silliq ishlaydi. Ya'ni YouTube ko'rishda, Telegram ishlatishda, Instagramda videolarni scroll qilishda umuman qochishlar bo'lmaydi. Displey ranglari ham juda ham zo'r, ya'ni kino ko'rsangiz, prям mazza qilib ko'rishingiz mumkin. O'zim odatda mana shunaqa planshetlarda kino ko'rsa odam mazza qilib ko'radi. Samolyotda uchayotganingizda yoki qatqadir uzoq yo'l yurganingizda, avtobusda, metroda kino ko'rishga juda ham udobna. Telefonga qaraganda planshet ishlatadigan odamlar mazza qilishadi. Buni, ya'ni planshet ishlatadigan odamlar buni zavqini juda ham yaxshi bilishadi. Planshetda bir nechta dinamiki bor, ya'ni kolonkachalar bor. Ovoz juda ham baland, stereo effekti ham bor. Video yoki kino qanaqadir klip ko'rayotgan paytingizda ham naushniksiz mazza qilib ko'rishingiz mumkin. Protsessorga keladigan bo'lsa, Snapdragon protsessori ishlatilgan, ya'ni kundalik ishlaringizda umuman qotmaydi. Telegram, Instagram, YouTube, brauzer hammasi juda ham tez ochiladi. O'yinlarga keladigan bo'lsa, PUBG va hozirgi paytda trendda bo'layotgan Mobile Legends o'yinlarini o'rtacha grafikda juda ham yaxshi ko'taradi. Ya'ni bemalol o'ynashingiz mumkin mazza qilib. Buni batareyasiga keladigan bo'lsak, batareyasi 10100 amper. Planshet uchun bu juda ham norma hisoblanadi. Ya'ni siz kundalik ishlar uchun, odatda obishni ishlatish uchun bir kunga bemalol yetadi. Agar tinmay o'yin o'ynaydigan bo'lsangiz, menimcha aniq qanchaga yetishini biz hali test qilib ko'rmadik. Sizlar uchun test qilib Instagramga reels qilib joylashimiz mumkin. Agar sizlar kommentda davay test qilib bering deb yozsanglar. Va videoni shu joyda to'xtatib turib kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying, chunki
biz sizlar uchun YouTube kanalimizda yangidan yangi produktlarni obzor qilishga harakat qilamiz va sizga qaysi produkt qilsa bo'ladigan bo'lsa, texnika yozsanglar, biz shuni ham sizlar uchun obzor qilib beramiz o'zbek tilida. O'sha boya aytganimdek, batareykasi 10100 amper, undan tashqari yana tez quvvatlash ham bor, ya'ni turbocharj tez zaryadga ham oladi planshet. Agar siz student bo'lsangiz, o'qish uchun yoki ishlash uchun olayotgan bo'lsangiz, planshetni stylus va keyboard bilan ishlatsangiz bo'ladi. Planshetda material yozish, Wordda ishlash, undan tashqari PDF fayllarni ochish uchun juda ham qulay. Endi sizlarga planshetni minus taraflarini aytib chiqaman. Planshetni ikkita minus tarafini men o'zim ko'rdim. Bu ya'ni qanaqa? Og'ir o'yinlar uchun bu planshet moslanmagan. Ya'ni siz og'ir grafikli o'yinlarni bu planshetda o'ynasangiz bo'ladi, uni mazza qilib o'ynamasligingiz mumkin. Ikkinchi minus taraf bo'lsa, uni kamerasi. Kamerasi juda ham full kачествоda zo'r rasmga olmaydi, lekin bu narx uchun juda ham ideal variant. Agar siz bu planshetni 5.399 ming so'mga xarid etsangiz, bundagi kamera siz uchun zo'r hisoblanadi. Planshetni xotiralariga keladigan bo'lsak, uni operativ xotirasi 8 GB, doimiy pamyati bo'lsa 256 GB. Ushbu xarakteristika hozirgi paytdagi 90% ilovalarni bemalol ishlatish imkonini beradi. Undan tashqari planshet juda ham sodda ishlangan, maza qilib bemalol yosh katta odamlar ham ishlatishi mumkin. Misol uchun kitob o'qishga olishsa yoki qanaqadir ukangiz, jiyaningiz darslarni qilish uchun olishsa, eng ideal variant bu zo'r variant desa ham bo'ladi. Klaviaturalari ham juda ham chiroyli ishlangan, bosilishlari juda ham yaxshi. Keyboard ham juda ham chiroyli ishlangan, bemalol ishlatib, ko'tarib yurishga ham qulay, anchagina. Tashqi dizayni ham, material sifati ham juda ham yaxshi. Agar siz ishlash uchun, o'qish uchun bazaviy planshet ishlayotgan bo'lsangiz, siz uchun Huawei Mate 10 Pro 5 eng zo'r variant. Undan tashqari yana kimlar olishi mumkin? Qanaqadir dizayner yoki biznes egalari ham o'zlarining loyihalarini prezentatsiya qilishda ham planshetdan bemalol foydalanishligi mumkin. Planshet chunki juda ham premium ko'rinadi va sifati ham juda ham yuqori darajada desa bo'ladi. Narxiga nisbatan eng ideal variant. Undan tashqari hozir Texnomart do'konlarida bu 0012 aksiyasida aprel oyining oxirigacha. Hozir pastda link qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol saytdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. Do'konlarimizni hamma filialiga borib turib, ushbu planshetga buyurtma bersanglar bo'ladi. Va sizlar bilan Oybek Hidoyatov bo'ldi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Qanaqadir noqulaylik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz va keyingi videolarda qaysi texnikalarni obzor qilishimizni kommentariyaga yozib ketinglar. Hammalarga rahmat. Ko'rishguncha.